Narxini qarang. Li 7 Ultra qidirib yurgan bo'lsangiz, eshitib turing. 2024-yil, краска si top toza va полный kuzov bronda, пробег i 41 ming. Hozir adashmasam, bir 60 61 ming atrofiga topasiz. Mana shunaqa Li 7 Ultralarni, o'sha yangisini. Порог maroklari bor. 2024, 42 ming пробег, оранжевый salonli, полный kuzov bronda, top toza, Michelin balon, anaqa полик molik, hamma narsasi tayyor. Qorasi ko'rib turibsiz, yana aytish g'alati bo'lsa kerak. Срочный ga qalblariga qo'l solib, 44 500 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Qani, chakilmaganmi? Да, chakilmagan, свежий turgan moshina ekan. Yaqinlaringizga tarqatib tashlang. Полный kuzov bronda, shuni o'zi palon pul turadi, bilasizku. Bosib yuboring 44 500 ga, maza qilib Li 7 Ultrani eng full ida, xullas, oqib yurasiz.